44, 45, 46, 47. Turmi $700. Xudo xolasa endi Spark olsak bo'ladi. Endi onasi o'zimizda ham mashinamiz bo'ladi. Ha dadasi, endi bolalaringiz o'z maktabga borasiz ekanda. Mazza qilib o'z aylantirasiz bizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Hozir men choyga qaray. Xo'p. Aka, yaxshimisiz? Eshik ochiq ekan, kirib kelavergandim. Ha, yaxshi kelib oldingmi? Uydagilar yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Oldingizga bir iltimos bilan kelayotgandim aka. Jiyaningizni mazasi bo'lib qoldi, shamollashi o'pkasigacha o'tib ketib qoldi. Doktorlar srochniy davolash kerak deyishdi. Shunga 2 million qarz so'rab keldim oldingizga aka. Qarz. Singlim, bilasanmi? Hozir pulim yo'q edi-da. Ro'zg'or ham zo'r qilyapmiz. Agar iloji bo'lsa, sen birontasidan olib tur, jiyanimni davolat. Oyligimni esa albatta olib borib beraman. Mayli aka, uzr. Xijolatdaman oldinga. Xijolat bo'lmang aka, men jiyaningiz oldiga boray. Uzr ha. Yo'q, mayli. Mayli, o'tinglar aka. Opam qani? Ketdi. Jiyanlarim mazasi yo'q ekan. Pul so'rab ketdi, qarz. Yaxshi ham buni ko'rib qolmadi. Zo'rg'a o'rgatni yashirishga. Farhod aka, shu gap o'zingiz gapiryapsizmi? O'z jigaringizga-ya. Ertaga xo'p mashina oldingiz. Sizingiz bolasiga biror nima bo'lib qolsa, sizni kechirarmikan? Nima bo'lgan taqdirda ham noto'g'ri ish qilibsiz. To'g'ri aytasan, xotin. Bu ham o'ylab ko'rmanmi? Bo'pti, hozir kelaman. Singlim, menga zarra Aka, kechir meni. nimaga? Ozgina mashina olaman deb yig'ib qo'ygan pulim bor edi. Yaxshi ham kelinning ko'zimni ochdi. Bo'lmasam ko'r bo'lgan ekanman. Men uni ol. Aka, mashinachi? Mashina topiladi. Odam hayotidan muhim emas-ku. Kechir meni singlim. Janlarga davolat. Aka, rahmat. Boringizga shukr, yaxshi ham borsiz. Men tezroq olib boray. goh dunyo tashvishiga yelib yarim dilim